Bugün ijtimoiy tarmoqlarda Sirdaryo viloyatida Nexia avtomashinasining gaz baloni portlab ketganligi bo'yicha xabarlar tarqaldi va bunga Favqulodda vaziyatlar vazirligi rasmiy munosabat bildirdi. 21 aprel kuni soat 9:30 larda Sirdaryo viloyati Yangiyer shahar Favqulodda vaziyatlar bo'limiga kelib tushgan xabarga ko'ra, Yangiyer shahri Abdurahmon Jomi mahalla fuqarolar yig'ini Paxtakor ko'chasida joylashgan Vatanparvar tashkiloti binosi ro'parasida qoldirilgan Nexia 3 rusumli avtomobilning gaz baloni yorilish sodir bo'lgan. Natijada Nexia 3 rusumli avtomobil butkul yaroqsiz holga kelgan. Shuningdek, uning yonidagi 2 ta avtotransport vositasiga ham texnik zarar yetgan. Shuningdek, yaqinida bo'lgan choyxonaning 10 kvadrat metr maydonida oynasi sinib zararlangan. Hodisa joyida yong'in sodir bo'lmagan. Hodisa oqibatida tan jarohati olgan va halok bo'lganlar yo'q va ayni paytda Sirdaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi va ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda.